Xo'p, bugungi mavzu ham dinimizda juda ham e'tiborli mavzu o'z aslida, lekin juda ko'p musulmonlar e'tibordan chetga qo'yib qo'yayotgan ishlardan biri hisoblanadi. Uki Islomda ayollarga munosabat degan mavzu. Ya'ni O'zbekiston musulmonlari idoramizdan bugungi kelgan mavzuyimiz Islom dinimizda ayollarga munosabat qandoq? Bu ikki xil odamlarga dars bo'ladi bugungi suhbatimiz. Bittasi bilib amal qilmayotganlarga, ikkinchisi Islom dinida ayollarni o'rni haqida, ma'lumotga ega bastlar haqida shularga ikkovga dars bo'ladi. Ikkovi ham xato. Ya'ni bilib turib amal qilmaslik, bilmasdan amal qilmaslik ikkovi ham qiyomatda azoblanishimizga sabab bo'ladi. Shuning uchun hamma temada shu ikkovidan bittasi bo'lib qolmaylik. Bilib turib amal qilmaydigan ham bo'lmaylik, bilmasdan amal qilmaydigan ham bo'lmaylik. Ikkovi ham jazo muqarrar baribir. Nimaga bilmading san deydi. Chunki man bilmabman, o'g'irlik qilsa qamalishimi deb sudda aytsangiz, qonunni bilmasligingiz u sizni problemingiz deydi. Qonunni bilmasligingiz sizi jinoyatdan qutqarib qolmaydi deydi, to'g'rimi? Odam o'ldirishni bilmabman yomonligini desa ham 20 yilga qamalib ketaveradi. Dinda ham shu. Kim sizga bilmayin dedi, kim menga bilmayin dedi? Alloh bil deb qo'ydimi? Iqro degani shu bo'ladi, o'qi degani shu bo'ladi. Shuning uchun talabul ilmi faridotun ala kulli muslimin va muslimatin degani har bir musulmon erkakka, har bir muslima ayolga bilish farz deganlar. Nimani desa, hayotida kerak bo'lgan hamma narsani bilish farz bo'ladi. Ochiq kabilni ushasa o'lib qolishlikni bilish ham farz bo'ladi. Shuni bolalarimizga o'rgatishimiz kerak. Mana manunda bizda tök deydi, tök yuradi shunda. Shuni ushlasang o'lasan, tushundingmi? Bilish kerak. Shu farz bo'ladi mash. Farz faqat namoz, tahorat ilmini o'rganish bas. Hayotda kerak narsalarda, umuman inson zotiga kerak narsalarda ilmini o'rganishimiz farz bo'ladi. Shuning uchun diniy ilm, dunyoviy ilm degan narsani faqat istilohda odamlarga tushuntirish uchun gapiriladi xolos. O'zi aslida ilm deganda общий bitta narsa tushuniladi. Chunki ikkovi bitta jam bo'lmasa o'sha millatda, o'sha vatanda islohot bo'lmaydi. Zo'r professorlar chiqsa-yu dinini bilmasa poraxo'r, haromxo'r professorlar ko'payadi. To'g'rimi? Dinini bilsa-yu professor bo'lmasa xor bo'ladi. Kimgadir muhtoj bo'ladi. Nimaga pul topolmaydi-da? 30 xona Qur'onni o'qisangiz, birov sizga mana sizga 1000 dollar oylik demaydi-yu. 1000 dollar oylik olish uchun bitta zavodda bir injener bo'lish kerak odam. Injener bo'lish uchun qorakani injener qilib olmaydi joyiga. Yo vrach bo'lish uchun mana misol hozir man shu yerda imom bo'lsam bitta joyiga vrach qilib olmaydi-da mani, man mutaxassis emasman. Shuning uchun uni deb buni tashab bo'lmaydi. Ikkovini qilish kerak xullas.